Assalomu alaykum, hurmatli Temir bola kanalining obunachilari. Mana buqani ko'rib turibsizlarmi? Bo'ylari 1.70 ga boradi akalar. 58 millionmi? 57 emas, 175 keladi. 57. 57 millionga akalar sotilibdi. Sotildimi? Sotilibdi 57 millionga. Ushlab turgan bola o'zi oldi. 57. 57 millionga oldi. Sotish ham niyat bor shekilli, yo'qda, ushlab Yo'q, turibdi. Olib ketadimi? Buni tarozga qo'ydingizmi, qo'ymadingizmi? Tarozga qo'yib ko'raman. Endi qo'yiladi tarozga. Akalar, 57 millionga olindi mana shu buqamiz. Taroziga endi qo'yadi. Taroziga qo'ysa, uni ham ko'ramiz, xudo xolasa. Taroziga olib ketyapsizmi? Taroziga kelyapti akalar. 900 ni tepasida-da. Men 920 kilo mo'ljallayapman ekan. Qani ba'dan ko'ramiz. 880 Ali aka. Taxminni to'g'ri olib qo'yibsan tarozda. 880 dedingiz. 900 desam 880 deb to'shni chiqib qo'ydi ama. Akalar, 880 kilolik chiqdi mana shu buqamizni qaranglar. 57 millionga olindi. 1.75 ekan bo'ylari. 1.70 dedik, 1.75 ekan. Bo'pti. 75 million, 57 millionga olindi. Hurmatli aka ukalar, buqamizga 32,5 baho berishibdi akalar. Bo'ylari 1.40 ga borib qoladi. Yog'siz, go'zal, semirgan akalar, qaranglar. O'n qaranglar akalar. 600 kilo keldi. 600 kilo keldimi? 600 kilo kelibdi akalar. Yog'siz, semirgan, o'ta ham go'zal. Orqa oldilari mana qaranglar. Ozgina emas bor ekan. 59 ga tarozgami? Yashil bo'lmaganmi? Yashil bo'lmagan. Yashil bo'lmagan. Uni hali hey butun hayot kelajagi oldinda. Bu kurashchi bormi? Bilmayman bizdan. Ha? Chiqarganmi? Kurashchi chiqqan akalar. Aka ukalar, katta novvoslar qatoriga o'tdik. Xudo xolasa sizlar uchun katta novvoslar taqdim etaveramiz. Bir uvoshdan tarozimizga 58, 64 har xil buqalar bor. Ko'rsatib boraveramiz akalar. Hafta kuniga 3-mart seshanba Andijon Shahrixon mol bozoridamiz akalar. Videolarni boshladik akalar. Sizlar uchun anaqangi 500 kilolik, 550 kilolik buqalar taqdim etamiz. Aka, necha pul ekan bu? 36 million deyapmiz, bunga o'tib olavering. 36 million? Bir televizorga chiqqan ekan. 36 million deyapti. Necha pul berishdi bozor? Bozor 33 million deyapti. 33 million bozor beribdi akalar. Mana qaranglar. Kilosi 556 kilo. 556 kilo. 556 kilolik buqamiz akalar. Dahshat. Orqalari ham, bel tomonlari, o'n qarang, dahshat. Xudo xolasa. Qashqadaryo mol bozori. Bek uz kanali. Beko'z, mana u bolani oling mana. O, musofirda oshnalarimiz bor. Menday qara nima? Oshlaringga solaman aytganimga qilsa. Qarating. Mol bozoridan chiqib Bunyodxo'ja barcha 82larga mana mol bozori. Akamiz Rossiyada oshnalar bor ekan, salom yo'llayapti. Ha, mana Bunyod. Qaysi shaharda? Moskvada bor. Moskvada. Dunyoda bor. Butun dunyoda, Yevropada ham bormi? Bor. Hammasi. Akalar mana. Biz baxtimizga yaxshi bo'lsin, zo'r ishlab kelishsin. Ana akalar. Priyamon ko'rsa ko'radi-da. Ya, прямой emas, jo'nab ko'ra, yomg'ir boshladi, akalar. Akalar, qor. Bo'lmasam videolarni boshlab ketaverdik, akalar, sekin mana. Nechi pul ekan bunimiz? 30 million 200 ming beryapti, akalar. Bo'ylari buni ham, akalar, 1.30 ga boradigan. Go'zal buqalardan. Greenfurt'a bu? Greenfurt. 60 ming so'mdan bemalol. Ha, O'sha to'rtta bor bo'pti. Jonivorni orqalarini qarang, voy ey. Bu ham go'zal. Go'zal, akalar. Nasl olaman, sota olaman deganlarga, akalar, boqadiganlarga, ishqibozlariga jo'natib qo'yamiz. Tavsiya qilaveramiz, akalar. Ha, turishni qaranglar. Turishi ham o'zi bitta tem bo'lib turibdi. Mo, mo, mo. Akalar, nemis buqalarimiz. Kurakchi bor, 3 yashar, akalar. 45 million kami bor, 35 million berishibdi, berilmayapti. Bo'ylari 1.45 chiqadi, nasldor. Zot olaman deganlarga oyoqlari ham vashi baquvvat, qaranglar. Oyoqlari ham o'ta ham baquvvat, go'zallar. Urug' olamanga deganlarga tavsiya qilaveramiz, akalar. Mana shu buqamiz keldi. 501 kilo. 501 kilolik buqamiz, akalar. Nechi puldan olindi bu? 60 mingdan taroziga. Bugun tarozi qanaqa bo'ldi? Tarozi, aka, 58 dan 60. Kim egasi, ko'rsatib qo'ying egasini. Boring, o'zidan oling, bo'lmasa bermayman deb. 58 dan 62 gacha bo'ldimi? 15 ming. Yana bitta buqamiz kelyapti, aka. Nechi pul? 15 ming. Akalar, taroziga 58 dan 64 gacha deyishuvdi. Endi hozir mana taroziga keldik, 476 kilo chiqdi. 476 ta yetdi. 476 kilo chiqdi mana buqamiz. Nechi pulga oldinglar buni? Bu aka, nechi pulga oldingiz? Aka, nechi pulga oldingiz? Ha. Tortib ko'ribdi prosta. Endi tortib ko'rdi, sotiladi, endi sotiladi. Ha. Akalar, bitta dahshat buqamiz keldi. Aka, nechi pulga oldingiz buni? Taroziga 58 dan akalar. 58 mingdan taroziga olindi. Boshimiz kilosi ham zo'r kelyapti. Arabda yetdimi? 608 kiloga boryapti-da. Ketdingiz, qimilladi uchar. Qimilladi uchar. Bahram. Ha, Bahram deb ketdim. 608 yonib qoladi, hozir qarab turing. Ketish tamas qulog'im chiqadi. 611 kilo. 611 kiloda yondi, akalar. 58 mingdan taroziga olindi, 611 kilolikda yondi mana. Ozodda aytaman. Voy, katta buqalar dahshatlari. Haydi, yoping. Akalar, mana har xil buqalar bor. Zotga boqaman deganlar. Qaysi? Qaysi zot? Bek uzga. Qaysi kanal? Bek uz, bek uz. Aka, nechi pul ekan bu? Solaveryapti, aka, bu. Nechi pulga? Nechi pulga? Taroziga qanchadan axir? 58 ming so'rayapti bittasi. Taroziga, akalar, 58 dan so'rayapti, bu to'qolimizni. Mana bu ham mana shu 500 ga yaqin buqalarimiz. Lak bosib qo'yinglar, lak. Akamizni gapini eshitdinglar, laykni bosib qo'yinglar. Bo'ylari 1.35 dan plus minus deb qo'ysangiz bo'laveradi. Orqalari ham mana go'zal. Bemalol olib, xolasalaringiz go'shtga, xolasalaringiz zotga boqsalaringiz bo'laveradi. Pam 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 pam. 58 dan taroziga so'rashyapti ekan. Bozorlar katta novvoslar narxi pasayib ketdi. Mana qaranglar, akalar. Endi mana yerda shvetimiz turibdi. Davron aka, sizmi? Nech pul ekan bu? Aka, nech pul ekan bu? 46 million kam. 46 million kami bor. Akalar, bu buqani ko'ringlar. Bu jonivormi? Buni ustiga ikki kishi chiqib olib bemalol o'ynasa ham bo'ladigan ekan. Bitta olib qo'ydim-da. Ha, qoladi, qoladi, qoladi. 3 yashar bormi? Buqamiz? 1,5 yashar. 1,5 yasharmi? Hali kurashchi yo'q ekan akalar. Kurashchi yo'q ekan. Taroziga ham so'rashyaptimi? Yo'q, taroziga so'rashga turishini so'rayapti. Turishini so'rayapti. Akalar, taroziga so'ralmabdi, qarang. Bu qirg'iz emasmi bu? Yo'q, yo'q. Mesni? Mesni akalar, to'pol. Uni qaranglar. Katta bo'lsa. Baq. Kattaga tengdi. Baqbaqlarni ham bo'ynining tagigacha akalar zo'r ekan ama turishi. Turishiga ham dahshat ama. Ana qaranglar akalar. Olamiz nech pulga keldi bu? Qancha? Nech pul bo'ldi bu? 42,5 million. 42,5 millionga akalar olinibdi mana bu qamiz. 775 mi? 700 mi, 600 mi? 675. Qochinglar. Taroziga 63,5 dan akalar. Taroziga 63,5 dan mon qaranglar. 675 kiloni tashkil etdi. Bek uz.